Secret of self-taqdim etadi. Bugungi darsimizda inson o'zini sevish va o'zidagi yashirin yoki o'zi yomon deb bilgan qobiliyatlarni ochish va vizualizatsiyani moddiylashish haqida. Albatta do'stlaringizga jo'nating. Agar do'stlaringizni muvaffaqiyatga erishishni xohlasangiz, mana shularni jo'nating. Inson mana o'zimizda ham mana odoblama darsida boshqa madaniyat va hokazolarda inson agar birinchi o'rinda o'zini hurmat qilish kerak. O'zini hurmat qilsa, birovni hurmat qiladi yoki o'zi hurmat qiladigan bo'lsa o'zini, birov uni hurmat qiladi degan gaplar bor. Endi o'zini sevish nima? Hozir savol bo'lsa, hammanglar sizlar o'zingizni sevasizmi desam, hamma o'zimiz sevamiz. Kiyinyapmiz, boshqa qilyapmiz. Ana o'zimizni olib yuribmiz, qonimizni och qo'ymayapmiz va hokazo degan hammada har xil gaplar o'tadi, xayollar o'tadi. O'zini sevish bu asli nima? O'zi tag-tugini surishtirib chiqsa, men o'ylashim bo'yicha shu 97-98% inson o'zini sevmaydi. O'zini sevish nima? O'zini sevish inson o'zidagi bor narsalarni, nima bo'lishidan qat'i nazar, qobiliyat u boshqa hamma yo'llar bilan o'zini boricha qabul qilish va bundan minnatdor bo'lish. Hamma o'zini minus tomonlarini biladi. De oynaga qaraydi. Shu cho'tni mana shu mana bo'lganda mana mana shu yerda bo'lganda palonchiga o'xshab qolardim ekan. Mana bo'lganimda mana qaro bo'lganimda yo mana qay egasi bo'lib qolardim, boshqa va hokazo. O'zidan norozichilik. Ya'ni o'zini badaniga qaraydi, boshqaga qaraydi, yo sochiga mashinaday bo'lib turibman deb chiqib turib, bunday bo'lganda mo Krishtianoga o'xshab qolardim ekan va hokazo. Yoki qobiliyatlar keladigan bo'lsak, shu yomon ham bir dangasa odatim bor-da. Yomon ham shu hali raza anaqa payotda shuni mana shu dangasalik belim tutib qoladi. Men hali nima deydi, o'zimni trening ishtirokchilar ham bo'ladi, mana shunaqa dangasa tomirim tutib qoladi boshqa. Shu mana shu belimni o'zimni yomon ko'raman. Bilaman, lekin yomon ko'raman. Yoki men shoshqaloqman. Shoshilib ketaman. Ish meni o'ylaganimda bo'lmaydi. Yoki men zihnaman. Biroza qizg'anchiqmanda. O'zi o'zimdan boshqa hech kimni bo'lishni xohlamayman-da hali narsa. Mana shu qobiliyatlarimizni biz o'zimizga aytamiz. Birovga aytamizmi? O'zimiz o'ylamaymiz. Cho'tni mashq qilmasin, yo'q qilish kerak emasmi? Mashina yo'q qilmasam men hech qachon nima qila olmayman, bir ham ikki olmayman. Shu mashina dangasalik qila olsam, umrim o'tib ketadi. Bir ham ikki olmaydi, bo'ldi. Lekin baribir dangasasiz-da. Ya'ni ana shu bizga berilgan qanday qobiliyat bo'lishdan qat'i nazar Xudo tomonidan bizga berildimi? Demak, shu narsa bizga kerak ekan. Biz bu narsalarni biz o'zimizdagi bunaqa o'zimiz yomon deb bilgan narsalarni biz ana shuni to'lig'icha qabul qilganimizdan keyin bizni o'zimizda qanday xususiyatlarga, qanday ishlarga qodirligimizni sezishimiz mumkin ekan. O'zi asli bu tabiatda yomon yoki yaxshi degan narsani o'zi bo'lmaydi. O'zi bo'lmaydi. Inson o'ziga o'zi mana yaxshi, mana yomon. Bu yaxshi mana bu katta va kichik deb o'ziga chegara qo'yadi. Masalan, hozir sizlarga savol. O'tirgan